Bekobod tumanida bo'lyapti. Mavlonovda. Ko'tarildi. Oh, Islom polvon, Islom polvon. Mashhur Arsenal. Islom polvon. Arsenalda Islom polvon. Maykan bola Islom polvon. Otangga rahmat, Islom polvon. E, qo'lingdan. Reklama qildi. Islom Arsenali bilan Islom polvon. Bosim! Islom! 11 bu. 200 keldi. Moskvalarimizga yaxshilik polvon. Omadi bersin, yaxshilik polvon. Shamskidan Egam Hoji akamizning shamolida Moskvalarga yaxlit 100 ming so'mga tashlab keldi. Islom beribdi, Islom. Bugungi to'yimiz qahramoni Islom polvon. Omadini bersin. Qirg'iziston mehmonlarimiz Dilshod fermerning mashhur Arsenal nomzodlari bilan omadini bersin. Megawat 20-brigada Islom polvon omadini bersin, bugungi to'yimiz qahramoni. Hammalariga rahmat. Xudo xohlasa, kechqurun bersin. tiniq videolar chiqaramiz, akalar. Rustam polvonni nabirasi Islom polvon omadini bersin, qirg'izistonlik mehmonlarimiz Dilshod fermerning Arsenal Ha, to'xta, to'xta. Tuya.